Assalomu alaykum hammaga. Hop, bugun demak bir qiziqarli masalani yechilishini ko'rib chiqamiz. Hop, bir davlatda demak podshoh aholisining erkaklar ulushini oshirishni xohladi va farmon chiqardi. Ya'ni unga erkak jangchilar kerak bo'lganligi uchun quyidagicha farmon chiqardi. Har bir oila qiz tug'ilgunga qadar farzand ko'rishlari kerak va u tug'ilgandan keyin boshqa farzand ko'rmasliklari kerak. Hop, o'sha davlatdagi fuqarolar qonunga bo'ysunadilar. O'g'il va qizlarning tug'ilish ehtimoligi 0,5 ga teng bo'lsa va shuningdek biz barcha tug'ilishlar yagona, ya'ni egizaklar, uch egizaklar va boshqalarni chiqarib tashlagan deb faraz qiladigan bo'lsak, hop, demak podshoning farmoni natijasida nimadir sodir bo'lgani to'g'risida xulosa berishimiz kerak. Demak, umumiy olganda savol quyidagicha. Farmon chiqarilgandan keyin tug'ilgan o'g'il bolalar va qizlar sonining nisbati qanday bo'ldi? Demak, savolni yana bitta qaytarib ko'rib olishimiz yoki pauza qilib ko'rib olishingiz mumkin. Demak, podshoh farmon chiqardi. Farmonga ko'ra qiz farzand tug'ilgunga qadar farzand ko'rish kerak. Demak, qiz farzand tug'ildimi, demak farzand ko'rish to'xtatiladi. Xuddi shu tartibda ketyapti. Xo'p, demak, har bir oila farzand ko'radi. Farzandning ichida ikkizagi, uchzagi va hokazoga yo'q. Xo'p, yechish quyidagicha amalga oshiramiz. Demak, payimiz o'g'il bolalar tug'ilish ehtimoliga Q bilan demak qiz bolalar tug'ilish ehtimolligini biladigan bo'lsak, bizga ma'lumki masala shartdan payimiz 0,5 ga teng, Q ham 0,5 ga teng. Va masalada yana bitta qiziq jihati borki, har bir oilada qiz farzand tug'ilgandan keyin farzand ko'rish to'xtatiladi. Bundan shuni xulosa qilishimiz mumkinki, har bir oilada bitta qiz farzand bo'ladi. Demak, har bir oila yagona qiz farzandga ega bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Endi ishlashni boshlaymiz. Farzandlar soni x tasodifiy miqdor bo'lib, uning qiymatlarini quyidagicha belgilaylik. Demak, farzandlar soni x tasodifiy miqdor sifatida belgilanadigan bo'ladigan bo'lsak, uni qiymatlari demak natural sonlar bo'ladi. Demak, eng kichkinasi 1 bo'lishi mumkin. Ya'ni bitta farzandli bo'ldi degan oila, demak, birinchi farzand qiz bo'ldi, demak, farzand ko'rishni to'xtadi. Yoki 2 bo'lishi mumkin. 2 ta bo'ldi degani, demak, birinchi farzand o'g'il, ikkinchi farzand qiz bo'ldi va shu bilan farzand ko'rishni to'xtatadi. Va hokazo, n va hokazo bo'lishi mumkin. Ya'ni 40 farzand ko'rmasa, farzand ko'rishni davom ettiradi degan ma'noda. Xo'p, endi x tasodifiy miqdorni qiymatlarini tasodifiy miqdorning taqsimot qonunini quraylik. Demak, bilamiz taqsimot qonuni degani bilamizki, mavzularimizda ma'lumki, demak x tasodifiy miqdor va unga mos ehtimollar taqsimot qonuni deyiladi. Va bu yerda jadval ko'rinishida keltirilganmiz. Demak, x va p, demak x tasodifiy miqdorlar, p esa unga mos ehtimollar. Tasodifiy miqdorlar qiymatlarini ko'rdikki, demak 1, 2, 3 va hokazo n va hokazo bo'ldi. Bu yerdan endi tasodifiy miqdorlarning ehtimolini topishni boshlaymiz. Demak, 1 degan tasodifiy miqdorimizni ehtimolini topadigan bo'lsak, P1imiz demak bitta farzand tug'ildi degani, demak birinchi farzand qiz bo'ldi degani, demak birinchi farzand qiz bo'lish ehtimoligi demak 0,5 ga teng. Demak, quyimiz ehtimoligi 0,5. Hop, P2miz, demak P2miz ikkita farzand. Bu degani birinchisi o'g'il bola, ikkinchisi qiz bola bo'lishi kerak. Bu qat'iy va 0,5 ko'paygan 0,5, 0,5 ning kvadrati. Xuddi shu tartibda P3imiz demak birinchi farzand o'g'il, ikkinchi farzand o'g'il va uchinchi farzand qiz. Bularning ehtimoliylari demak 0,5, 0,5, 0,5, 0,5 ning kubiga teng bo'ladi. Va hokazo Pn. Demak, endi farzandli bo'ldi degani, demak dastlabki n minus bittasi o'g'il bola va oxirgisi qiz bola bo'ldi degani. Demak, bu Pn ni n minus birinchi darajasi ko'paygan q. Demak, ehtimollarni o'rniga qo'yib yozadigan bo'lsak, 0,5 ni n minus birinchisi ko'paygan 0,5 barobar 0,5 ning n-chi darajasi. Xo'p, taqsimotni yana qaytarib yozib olamiz ehtimollarni qo'ygan holatda. Demak, x'imizning qiymatlari natural sonlar bo'lyapti. 1, 2, 3 va hokazo n. Endi p ning qiymatlarini yozadigan bo'lsak, 0,5, 0,5 ning kvadrati kubi i 0,5 ning n-chi darajasi va hokazo. Ana endi bu taqsimot qonuni tuzib olishidan maqsadimiz shuki, demak, oiladagi farzandlar sonini o'rtacha miqdorini nechtaligini topib olish. Demak, o'rtacha oilada nechta farzand bo'ladi? Nimaga buni aynan shuni topib olyapmiz? Sababi har bitta oilada bitta qiz farzand borligini aniq bilamiz. Faktik bu ma'lumot bor bizda. Bu degani oilada o'rtacha nechta farzand borligini bilib oladigan bo'lsak, undan bittani ayirib tashlaydigan bo'lsak, qolgan soni o'g'il bolalar soniga teng bo'ladi. Aynan shu maqsadga ko'ra biz oiladagi farzandlar sonini o'rtacha miqdorini qidiryapmiz. Demak, matematik kutilma bilamizki, bu o'rtacha tasodifiy miqdori o'rtacha qiymatini topib beradi. Bu degani tasodifiy miqdorimiz demak oiladagi farzandlar soni bo'lganligi uchun matematik kutilmamiz farzandlarning o'rtacha sonini topib beradi. Xo'p, matematik kutilmani hisoblashni bilamiz. Bu yerda formulasini keltirib o'tilgan. Demak, tasodifiy miqdor va unga mos ehtimollarning ko'paytmalarini yig'indisiga matematik kutilma deyiladi. Xo'p, bu yerda bunday qilib hisoblashimizga hojat yo'q. Sababi yuqorida keltirilgan bu taqsimotimiz geometrik taqsimot bo'ladi.
Demak, bu ham ehtimol nazariyasi kursidan ma'lum. Demak, geometriya taqsimot qonunida bilamizki, keltirib chiqqanimiz matematik kutilma 1 + p ekanligini, lekin bu yerda geometriya taqsimotimizda p bilan emas, q bilan demak davom etayotganligi uchun, namoyon bo'layotgani uchun, demak, bu yerda matematik kutilmamiz 1 + q ga, dispersiyamiz esa p + q² ga teng bo'ladi. Demak, geometriya taqsimotda bilamiz 1 + p, lekin o'sha p'imiz bizda hozir q ga mos kelganligi uchun, demak, bu yerdagi matematik kutilimiz 1 + q ga teng bo'lyapti. Demak, xulosa qilishimiz mumkin. Demak, matematik kutilimiz 1 + p va qo'yimiz, uzr, 1 + q, qo'yimiz 1 + 0.5 ga teng. Uzr. Matematik kutilmamiz 1 + q ga 1 + 0.5 = 2 ekanligi kelib chiqadi. O'g'il bolalar soni, demak, 2 - 1, ya'ni 1 ga teng. Ya'ni bu nima degani? Demak, oiladagi farzandlarning o'rtacha soni 2 ta bo'lganligi uchun, demak, o'g'il bolalar soni, demak, o'rtacha farzand soni 2 tadan bitta qiz bolalar sonini ayirganimizda bitta o'g'il bolalar soni ekanligini aniqlaymiz. Demak, o'g'il bolalar soni bitta, qizlar soni bitta. Demak, oilada o'rtacha 2 ta farzand bor ekan, bittasi qiz, bittasi o'g'il bo'lar ekan. Bundan xulosa shuki, demak, o'g'il bolalar sonini qiz bolalar soniga nisbati 1/1 nisbatida bo'lar ekan. Demak, shu bilan yuqorida berilgan savolga javob topdik. Umuman olganda, podshoni chiqargan bu farmoyishi, demak, erkaklar sonining ko'payishiga emas, demak, aksincha, erkaklar va ayollar sonining tenglashishiga olib kelar ekan. Aynan shu nuqtai nazardan, demak, qurolni, podshoni chiqargan farmonini noto'g'ri desak bo'ladi. Hammaga rahmat.